Assalomu alaykum. Bugun COURSERAdan qanday qilib 3 daqiqada sertifikat olishni ko'rib chiqamiz. Agar sizga ko'p sertifikat kerak bo'ladigan bo'lsa, emailga birikta harf qo'shib yoki son qo'shib o'zgartirib qo'yaverasiz. Emailga kod yoki SMS bormaydi. Parolni ham farqi yo'q. Familiyaga, ismingizni yozaverasiz. Birinchi navbatda nastroykadan ismimizni o'zgartirib olamiz, ya'ni sertifikat oluvchining ismi va familiyasi. Bu yerga ismi yoziladi, bu yerga esa familiyasi. Undan keyin kurs tanlaymiz. Qidirish joyiga shu kursni nomini yozamiz. Keyin esa bu yerda участвовать бесплатно tugmasi chiqadi. Bu yerdan сразу testni tanlab olamiz. Начать задание. Shu savollarga javob beramiz. 4 talasam to'g'ri chiqishi kerak. Bo'lmasa sertifikat berilmaydi. Agar noto'g'ri tanlab qo'ygan bo'lsangiz, boshqatdan javob berishingiz kerak. Keyin настройкаdan yana My kursga o'tib, посмотреть sertifikatni bosamiz. Shu bilan sertifikatimiz tayyor.